Yaxşı geldin Muzi. Ha, yaxşı, rahmet xola. İşlerin yaxşı mı? Ha, rahmet. Xola, uylar remont qilsalami yana? Ha, akayni bilasan-ku. Uylarni ta'mirlashni, yangilashni yaxshi ko'radi. Ha. Menga qara, nega oyingni olib kelmading? Gaplashib o'tirardik. Oyim sinim bilan bozorga ketishgandi. Bilasiz-ku, yaqinda diyoram unashtiruv. Oying aytayotgandi. Ha, mayli. Pari qizim, chiqa qoling. Bolam chiqing. Keling qizim. Bir chiroyli qilib salomlaringizni berib qo'ying. Salomlarni qabul qo'yib bolam. Ko'p yashang. Akam bilan baxtli bo'linglar. Ilohim, ser farzand, ser davlat bo'ling qizim. Rahmat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Va alaykum assalom. Qizim, choy olib kela qoling. Bora qoling. Uyaldi-da, Farhodjon. Kelin bo'lib tushganiga bir hafta bo'lgan bo'lsa ham, hali ham hayajonlanadi. Ey, menga qara. Sen qachon uylanasan? Qachon oyingga kelin olib kelasan? Singlim bechora, qachon men ham sizga o'xshab kelin qilarkanman deb orzu havasda yuribdi. Xola, o'zi yaqinda Yaponiyadan kelgan bo'lsan. Avval singlim uzatilay, keyin bir gap bo'lar. Yaponiyaga ham borib ishlab kelding. Ilohim, onang, seni ham, singlingni ham rohatini ko'rsin-da. Keling, qizim. Yaponiyalar qalay ekan, yaxshimi? Yaxshi. Rahmat, qizim. Rahmat. Pari qizim, bu meni jiyanim, Farhodjon. Habiboxon xolangiz borlar-ku? O'sha xolajon o'g'illari. To'yga kelolmadi. Yaponiya deydi. Rahmat. Yaponiyadan kelganiga endi 3 kun bo'ldi. Juda chiroyli o'tdi to'yam, o'g'lim. Ol, choyga qara bo'lib, ol. Ol, bo'lib. Qizim, siz ovqat harakatini qilavering bo'lmasa. Xola, men shoshayotgandim. Menga ruxsat. Oyim qanaqadir narsalar qolib ketgan ekan. Shuni olgani kelgandim. Ha, oyini taqinchoqlari o'sha kuni shoshib ketib qopti, uyda qolib ketibdi. A, o'tir, gaplashib o'tiramiz. Voy, yo, rahmat xola. Ishim bor edi. Voy, choy ichmaysan, bolam? Kelinni ovqati ham tayyor. Yo, yo, rahmat. Bo'lmasa hozir olib chiqib beraman, xo'pmi? Sen o'tir. Endi nima qilaman? Farhod erimni xolavachchasi ekan-ku. Aytib qo'ysa-chi? Sharmanda bo'laman. Endi mendan aniq alamni oladi. Qaynonam sezib qoldi. Dovdiraganimni bildi. Endi shubhalanadi. Erim bilsa nima bo'ladi? Pari, men san toza qalb, go'zal orzular bilan chinakkanga sevgandim. Sen esa men ahvolimni tushunmading. Kamiga nafsoniyatimga tegib ustimdan kulding. Endi esa menga kinoya bo'lib o'tiribsan. Taqdir o'yinimi bu? Muncha beshafqat bo'lmasa. Seni endi esimdan chiqargandim. Akamni, meni o'z o'g'ldek ko'radigan xolamni ko'zlariga endi qanday qarayman? Eh, Pari. Aleyküm assalom. Yaxshimisan, Pari? Yaxshi, o'zingizchi? Yaxshi. Pari, yaqinda meni ishdan Yaponiyaga jo'natishadi.
Kelgandan keyin to'yni ham tezlashtirib olsa yaxshi bo'lardi. Men kutasam? Voy. Mena? Sizni? Sizga turmushga chiqaman deganmidim? Tushunmadim. Axir salkam 2 yildan beri uchrashib yuribmiz-ku. Birimizni yoqtirib, agar menga erga tegish niyating bo'lmasa, nima men bilan yuribsan? Nima? Sizga turmushga chiqaman deganmidim? Undan keyin uchrashib yurgan bo'lsak, do'stona uchrashib yurganmiz. Sizga bo'lg'usi yerimdek hech qachon qaramaganman. Xo'sh. Nimadir sabab bormi? Birinchidan, meni sizga uzatishmaydi. Uni ustiga oilalarimiz ham bir-biriga mos emas. Tushunmadim. Oilamizga nima qildi? Qo'ysangiz-chi, Farhod aka. Ha, bir kunlik xarajatimni ham ko'tarishga qurbingiz yetmaydi-ku. Men oilada juda erkatoy qizman. Uni ustiga bitta ham ish qilmayman. Xizmatchilarimiz bor. Dadam orzu-havas bilan o'zlari kuyov tanlaydilar menga. Uni ustiga dadam biznesmen. Tushunmadim. Sen meni o'zingga teng ko'rmayapsanmi? Siz hali bu ahvolingizda to'y qila olmaysiz. Menga xizmatchi olib berishga qurbingiz yetadimi? Meni ota-onamni hamma orzu-havaslarini ro'yobga chiqara olasizmi? Ha, nega jimsiz? Hech qachon qo'lingizdan kelmaydi. Sizni bor yo'g'ingizga, nogironsingizga qaraydigan xotin kerak. Men unaqa xotin bo'la olmayman. Seni mol dunyoga o'chligini bilardimmi? Lekin munchalik meni past ko'rishingni bilmasdim. Nimaga men bilan yurganingizni pisanda qilasiz? Yurgan bo'lsam ham sizga emas. Boyvachcha odamga tegaman. Men xizmatkor bo'lish uchun yoki qul bo'lish uchun turmushga chiqmayman. Haqiqiy uy bekasi bo'lish uchun turmushga chiqaman. Afsus, shu paytgacha bilmagan ekanman. Haqqi yuzing endi ochildi. Mayli, baxtli bo'l. Rahmat. Siz ham baxtli bo'ling. Nega yana yo'limdan chiqding? Bir odamni ko'nglini sindirib, seni chinakamiga sevgan yigitni yer bilan yakson qilib, baxtli bo'la olasanmi? Saydalo akam, aslida qanday qizga uylanganini bilarmikinlar? Namuncha qo'rqib ketmasang. Hey, shunaqa ham qilasizmi? Qilig'ingiz qursin. Ayvo. Xotinim bilan hazillashimanda bir. Kerak emas unaqa hazilingiz. O'zichi? Oxirgi payt biroz o'zgarib qolgansanmi? Qanaqadir salki cho'chib ketasanmi yoki hayol paras, parishon xotir bo'lib qolgansan, tinchlikmi? Hammasi joyidami? Yo'g'e. Hammasi yaxshi. Ha, yaxshi. Aytgan kiyimlarim tayyormi? Hozir ketaman, jiyanim keladi. Kim? Farhod. Ana kuni kelgandi-ku. Siz Farhod bilan ketasizmi? Ha? Nima qildi? Ketmayman. O'zi Farhodni taniysanmi? Yo'q, qayerdan taniyman? Qayerdan emas, o'qishingda. O sen o'qigan o'qishda o'qigan-u? O'qishda ko'zing tushgandir balki. Yo'q, ko'rmaganman. Farhod yaxshi bola. O'z ukamdek ko'raman. O'z kuchi bilan o'qidi, Yaponiyaga borib keldi. Shunga yaxshi qizlarda yo'qmi? Dugonalaringdanmi? O'zingga o'xshagan chiroyli, iboli, hayoli, eng muhimi yigitlar bilan gaplashmagan qiz kerak. Bilmadim. Men hozir qayerdan topaman? Endi mayli, taqdirga yozgani bo'ladi baribir. Xo'p, kiyimlarimni tayyorlab, men hozir narixonada bo'laman, bo'ldimi? Xo'p, bo'ldi. Erim nimadandir shubha qilyapti. Gaplari boshqacha. O'zim ham dovdirab, sezdirib qo'yapman shekilli. Farhod nimadir deganmikin? Aytmagan bo'lsa, hozir birga yurishganda baribir aytadi. Aniq.
Ey xudo, nima qilsam ekan? Tinchgina o'zim aytganim yaxshi. Erim tushunmasa-chi? Bir oyga bormay turmushim buzilib ketsa? Yo'q, yo'q. Ey xudoim, o'zing asra. Farhodjon. Yaxshimisan? Aleykum assalom. Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Xonam yaxshimi? Yaxshi. Diyorani uzatganimdan keyin Farhodni ham darrov uylantiraman deyaptilar yo xolam. Ha, gapirmang. Uylandirib qo'ymayaptilar. Ha, yaxshi. O'zi yaxshi ko'rganing yuradiganing bormi? Borada. Hozir erga tegib ketibdi. Tushunmadim. Qanaqasiga seni yaxshi ko'rishingni bilarmidi u? Voy. Qanaqasiga? Sen bilan gaplashib-gaplashibgina erga tegib ketdim. Tavba. Qizlarga ham hozir ishonch qolmagan. O'zingiz kelinni qanaqa topdingiz? Keneyingmi? Ha. Oyim topdilar, sovchilar orqali. Uchrashib ko'rdim, gap so'zi joyida, yomon qizga o'xshamayapti. Oilalari ham biz oilamizga mos ekan. Mayli uylamora qoldim, nima deysan endi? Sevasizmi? Oy, savollaring juda jiddiy-ku. Endi nima desam ekan, sevgi. Uylanganingdan keyin ro'zg'or, pul topish masalasi, bola chaqa, oila, xullas bunaqa narsaga vaqting ham bo'lmas ekan. Bir paytda sevardim. Qattiq yaxshi ko'rardim. Oyim olib bermadilar. Qancha yalindim bo'lmasam. Mayli. Lekin Farhod, senga maslahatim. Agar biron qizni yaxshi ko'rib, sevib qoladigan bo'lsang, uni qo'ldan chiqazmagin. Chunki oila qurayotganingda bir-biringni yaxshi ko'rib, sevishib turmush qursang, baribir boshqacha bo'lar ekan. To'g'ri, sevgi bo'lish kerak, to'g'ri aytasan. Mayli, yur qolganini yo'lda gaplashamiz. Mayli, ketdik. O'g'lim, nima bo'y? Farhod, gapim bor deyotgandi, gaplashdingmi? Ehtiyot bo'lsang bo'lmaydimi? Mayli qizim, xijolat bo'lmang. Shoshib olib keling, atib olasiz. Surayjon, hozir. Qo'lingiz kuymadimi? Yo'q, yo'q. Nima dedi Farhod? Ha. Uyini ta'mirlatmoqchi ekan. Ha. Sizda tanish ustalar bo'ladi. Raqamini bering, yo'l-yo'ri ko'rsating deb telefon qildim. Ha, mayli topib ber, yordam qil bolam. Xon bo'ladi. Nabiy. Bu xotining jash kunlarda g'alatiroq bo'lib qolganmi? Dovdiraydimi-ye? Shoshadimi-ye? Bir gap gapirsang cho'chib tushadi. Kelin bo'lganda unaqa emas-da. Ha, menga ham sezilyapti, oya. Mayli, iziga tushib ketar. Hali yoshda, oya. Yoshda deysan-u, bu nimadandir xavotirga tushyapti shekilli. Nimadandir qo'rqyapti bolam, ko'nglim sezyapti. Yo'q, jamchali emasdir, nimadan qo'rqadi? Uydagilarni sog'ingandir balki. Ha, gaping to'g'ri. Bo'lmasam, ertaga uylarga olib borib qo'y. 3-4 soat onasi bilan gaplashib o'tirib kelsin. Onasini sog'ingandir-da balki. Men shuni o'ylagandim. Uyga borib, oyisini bag'rida bir yayrab kelsin, ha? Ha. Xo'p bo'ladi, shuna qilamiz. Mana, qara. Bitta sochiqqa ketish shuncha vaqtni oladimi? Bu yoqda choy to'kilib Mayli oyi, qattiq gapirmang. Sekin-sekin o'rganib ketar. Bolam ey. Qattiq gapirib o'libmanmi? Aytmasang ham bilaman-ku, jon bolam. Parizoda? Parizoda qizim? Tobe. Hali sizni maktabingizga oladi. Oladi oyi. Ha, o'rganib ketadi bolam. Thank you.
Assalomu alaykum. Voy, toba qilib jim kelishingni qara. Kim kelibdi deb yuragim chiqib ketdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Sog'lar yaxshimi? O'rnimdan turishga ham ulgurmadim. O'tiring hoj. Assalom mani. Voy, kelin bolam mani, kelin bolam. Asal bolam. Yaxshi keldingmi? Ha. Ha, uydagilar yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi? Dadam yaxshimi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimisan? Qaydoning, uydagilar hammalari yaxshimi? O'zing yaxshimi? Qani yur, choy boy tayyorlaydik. Oyjon, o'tiraylik. Nega? Sizni sog'indim. Aynan, men ham sog'inganman. Tinch bo'lsang, ishqilar. Nima bo'ldi? Tinchlik. Tabii, qara. Menga gapirmasang, kimga gapirasan? Nima gap bo'ldi? Gapir. Gapir. Erik bilan urushib qoldingmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Oyjon, u bu narsa dedilarmi? Yo'q. Ayta olmayman, oyjon. Nimaga ayta olmaysan? Menga ayt. Men quduman. Haligi Farhod bor edi-ku. O'sha erimi jiyani ekan. Qaysi Farhod? Bir yigit. 2 yilcha orqamdan yurdi-ku, aytib berdim sizga. Ha. Sal kambag'alroq edi, esingizda bo'lsa. Ishlagani ketgandi. Ha. Qarasam, xolamning o'g'li bo'lib chiqdi. Erimi jiyani. Haligi mashinani ijaraga haydagan bolamidi? Ha, o'sha. Oyjon, agar u hamma gapni erimga, qaynonamga aytib qo'ysa, keyin nima bo'ladi, oyjon? Qo'ysang-chi, bunaqa vahima qilma. Undan keyin aytadigan nima gap bo'lgan, biror gap bo'lganmi? Ha? Oyi, axir tushunyapsizmi? 2 yil gaplashganman. Deyarli ko'rishmagan kunimiz bo'lmagan. Lekin men uni jiddiy qabul qilmaganman, oyi. Menga uylanmoqchi bo'lib yurgan ekan. Hoy, jiddiy qabul qilmasang. Nega uni boshini aylantirasan? Nega umidvor qilasan, ha? Bundan nega meni xabarim yo'q, uyatsiz. Ha? Oyi, endi siz ham yuragimni siqmang. O'zi shundoq ham siqilib o'tiribman. Men ahmoq. Qizim o'qishdan keyin kutubxonaga borib, ilm olyapti, bilim olyapti desam. Yigitlar bilan gaplashib yurganmiding hali, ha? Qiz bolani tarbiyasida mahkam ushlash kerak ekan. Tergab turish kerak ekan. Yoshlik qilib qo'ydim-da, oyi. Men sizga turmushga chiqmayman. Men boy va davlat odamga turmushga chiqaman deb aytib qo'yganman. Endi shu gaplarim oilamni buzib yuborsa-chi? Erim uydan haydab yuborsa nima qilaman, oyi? Xudo asrasin. Baxt boylikda ekanmi? Lekin erkak kishiga qattiq tegadigan gap gapiribsan. Nafsoniyatiga tegadigan gap gapiribsan. Oyi, nima qilay, oyi? Yordam bering. Axir halovatim yo'qoldi. Hamma buni sezib turibdi. Shu 2 kun ichida adoyi tamom bo'ldim, oyi. Yordam bering. Ishqilib. O'sha yigit iymonli, e'tiqodli yigit bo'lsin. O'tgan gaplarni eringa aytib qo'ymasin. Agar bir gap bo'lsa, meni ham otangni ham yuzini yerga qaratasan, qizim. Yoki o'zim aytsammikan, oyi? Balkim o'zim aytsam, Saydalla akam kechirar, ha? O'zingni qo'lga ol. Kechirsa bo'lmagan ishingni qil. Balki o'sha Farhod deganing eringa hech narsa demas. Seni erkalatib, o'zimni qiynab qo'ydim. Qiz bolaga qattiq turish kerak ekan. Qattiq turish kerak ekan.
buni menga tug'ilgan kunimga Farhod sovg'a qilgandi. O'shanda buning qanchalik qimmatbaho ekanligini bilmagandim. Buni u qanchalik mehnat qilib, oilasidan, ro'zg'oridan pul orttirib men uchun xarid qilgan. Aslida uning puli ko'p emasligini bilib turib ham uchrashganimizda qimmatbaho restoranlarda ovqatlanishga undardim. Qimmat sovg'alar talab qilardim. Yana kamiga meni sevsangiz olib berasiz derdim. U esa chindan ham sevardi. Qanday qilib bo'lmasin, aytganimni bajarardi. Menchi? Men sevardimmi uni? U juda kelishgan, muomalasi chiroyli yigit edi. Shunisi bilan menga yoqardi. Pari? Bu odamsan, nima qilasan? Haligi bir ish bilan xonaga kirgandim. Qo'lingda nima? Qaymiti ko'ring. Ye? Xuddi shunaqasini Dubayga borganimda olib kelgandim. Yo'q-ey. Juda qimmat turadi bu. Keyin jiyanim Farhod qo'yardi qo'ymay menga soting, menga soting deb olgandi. Keyin pulini bo'lib to'lagan. Xolamga olgan bo'lsa kerak. Lekin hech taqqanlarini ko'rmaganman. Ha, balki kelinlarga olib qo'ygandirlar, nima deysan? Balkim. Bo'lishi mumkin. Mana. Menga qara. Qachonsan bunda mazali ovqatlar, shirinliklar pishirib hammamiz xursand qilasan? Yo umuman bunaqa pishir kuydirlarni bilmaysan. Sekin-sekin o'rgan olaman. O'rgan. Qo'lingdan bir mazali ovqatli yeylik. Oyim kutib qoldilar. Tezroq chiqibmi? Xo'p. Bola. Bugun kelin kelamizni xolangnikiga olib borib qo'ysang degandim. Xolang bechora qachondan buyon aytadi. Olib keling, salom qilsin, charlay deydi. Bugun bora qolaylikmi degandim. Nima deysan, bola? Yaxshi o'ylabsiz, oya. Lekin zarur ishim bor edi. Hozir yarim soat ichida o'shirdi bo'lishim kerak. Ha, Farhodga aytaman, borib qo'yadi. Voy. Yo, Roza. Hech kimga haqqi yo'q, ehtiyot bo'ling. Voy. Ay shoshmasa ovqatlansa bo'lmaydimi? Nafas yo'liga tiqildi shekilli oyi. Ha, yo'q. Bu yerda boshqa gap bor. Yangilik bormi deyman-a? Ha. Bilmadim. Ilohim bo'lsin bolam, bo'lsin. Tez kunlarda yangilik eshitdi, xudo xolisi. Mayli, men ketchim kerak oyi. Foto qiling. Choyni yaxshilab ichmading-ku? Bo'la, shoshib turibman oyi, hali ulguramam yo'qmi? Ilohim amin. Omadingni bersin bola. Ishlaringning rivojini bersin. Yaxshi borib kelgin, omad. Allohu akbar. Mana yaxshi o'tiringlar, oyi. Faqat ketib qo'yaman, a? Bo'ldi, xo'p. Nevosi ham oyim aytganlarini qilganda, xo'pmi? Mhm. Ya nima gaping bor edi? Haliga bugun xolamlarnikiga bormaylik. Nega? Mazam bo'lmaydi. Ha, o'z ko'rinib turibdi. Yishingda tayin yo'q. Ranging ham oqarganmi, ha? Bilmadim. Mayli. Oyimga aytaman, bugunchalik ko'chaga chiqmaysizlar, xo'pmi? O'z nima bo'lyapti senga? Tinchlikmi? Bilmadim. To'g'risini ayt, nima bo'ldi? Biror yangilik bormi? Yo'q-e. Yangilik bo'lsa aytaman-ku. Agar biror yaxshi yangilik bo'ladigan bo'lib qolsa, birinchi bo'lib menga aytgan, xo'pmi? Xo'p. Yaxshi borib keling. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Haligi uyda bir ikkita narsalarim qolib ketgan edi. Agar Darxon tarafdan o'tsangiz, singlim olib chiqib turardi. Olib kelib bersangiz yaxshi bo'lardi. Mayli, telefonlasharmiz. Faqat yo'lga olib chiqib tursin, uyga kirmayman. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p, yaxshi borib keling. Xo'p. Alo?
Assalomu alaykum, Qudajon, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Va alaykum assalom, Quda. Yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qudam yaxshimilar? Navarajonlar, kelinlar, hammalar yaxshimi? Rahmat. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Hammalari yaxshi yurishibdi. Parizadaxon, yugurib kelib xizmatingizni qilyaptimi? Ish qilib bizni uyaltirib qo'ymayaptimi? Voy. Quda, nimalar deyapsiz? Benim uyumda xizmat bor ekanmi? Hali o'zim baquvatman, kuchdan qolganim yo'q, quda. Ha, tushungan ayolsiz-da. Ha, aytmoqchi, quda, bu Parizoda biroz g'alatiroq bo'lib yuribdi. Sal mazas yo'qmi yoki biror narsadan xavotirdami? Bilmayman. Haligi aytishadi-yu, gap gapirsang gapinga javob bermaydigan, xuddi eshitmaydigandek. Ha, parishon xotir, xayolparast bo'lib qolganlar. Endi yangi kelinlikda shunaqa hayajon bo'lsa-da, o'zimizda ham o'tgan-ku, bilasiz-ku. Biroz qizingizni tobi yo'qroq. Singlim chaqiruv qilaman, charlayman degandi, bormayman deb turib oldilar. Men o'zim alohida gaplashib ko'raychi, balki doktorga ko'rinadigan ishi bordir. Albatta, quda. Albatta. Har holda onasiga aytar nima gapligini, a? Ha, aytgancha, qo'ng'iroq qilganim asosan quda chaqiruv masalasida. Dadamiz shu oddiq kuni, shu yakshanbaga o'tkazib yuborsak yaxshi bo'lardi, deb tayinladilar. Yani sizlar vaqtingizlar qanaqa? Ha, mayli-ku, lekin bizni dadamiz hali safardalar-ku. Hali qachon qaytadilar? Noma'lum. Kelsalar telefonlasharmiz. Kelsalar birga borganimiz yaxshiroqda, quda. Bu ham to'g'ri. Bu ham to'g'ri gap. Mayli, dadamizga aytaman, vaqtingizlar bugunni qo'ng'iroq qilarsizlar. Mayli, hammalaring salom deb so'rab qo'ying, xo'pmi? Navarlarni olib qo'ying. Pari, narsalaringni olib keldim. Saydallaki keldiniz mi? Şu resimlerini sonra gelmediğin, okey verişimi kokla gelmediğin. Ha? Ben sana İffetli, hayali kız desem koca köyde yiğitler bile koltuklaşıp kucaklaşıp yürüdüken kız eken sende ha? Endi tushundim. Farhod ismini eshiting bilan qo'llaring qaltirab, hayajonlanib ketishing sababini. Nima bu ahvol? Hamma seni maqtab, onasi o'pmagan qiz deb boshiga ko'targandi. Yo'qol ko'zimga ko'rinma. Saydal aka, meni kechiring. Siz hammasini noto'g'ri tushundingiz. Men sizni sevganim uchun sizga turmushga chiqqanman. Sen meni sevganmisan? Yo pullarimmi? Bo'yligimni sevganmisan? Yo'qol. Telefoni ham o'chiq. Qayerlarda yurganikini onam xavotir oladi ham demaydi-ya. Ish qilib tinch bo'lsin-da. Bola, hop. Menga qara. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Bunaqa odating yo'q edi-ku. Nima bo'ldi senga, a? Ichganmisan? Ichdingmi deyapman. Bola. Anuqa ana.
Kim? Kim ne deyipsen? Ano, onası öpmegen deyip obergeniz, ha? Hı? Bolam, nimalardib ajir yapsan, ha? Nimalardib ajir yapsan? Nima uchun urdi seni, ha? Nima uchun urdi? Mazza qilib uxlab yotibdimi, qilar ish qilib qo'yib. Chaqiring oyo. Hozir bir gaplashamiz. İçib olib, mas bo'lib kelib, nimalardib ajir yapsan, ha? Janjal ko'tarmagin, bolam. Ajratganim yo'q oyo. Bu yoqqa chaqiring, bor gapi shu yerda aytsin. Qani u? Tushunmayapman gapingga. Bolam, kirimdan meni olgin, ertaga gaplashamiz, xo'pmi? O'zing kelsang, xo'p. Qayoqdagi gaplarni gapirib janjal ko'tarmagin, qo'ng'ushlar olta sharmanda qilmagin, bolam. Qayoqdagi gap emas. Bor gap. Hozir o'zining og'zidan eshitamiz. Eshitasizmi? Bolam. Ey! Pari! Ay, sekin. Pari! Baqirma, bolam. Qo'shnilar nima deydi? Pari, bu yoqqa chiq. Bola. Hozir hammasini bilasiz. Yaramas. Bola, buni kayf boshib qopti qizim. Nima deyotganini o'zi ham bilmayapti. Siz menga ishonmayapsizmi, oyijon? Ko'zimga qara. Ko'zimga qara. Farhod bilan yurganmisan? Yurganmisan dedim. Qo'l ushlashib yurganmisan? Romantika qilganmisan? Ey! Kimni aytyapsan? Jiyani Farhod mı? Ha. Xolamni o'g'li Farhodni aytyapman, oyi. Bulis, bu su yok. To'ydan oldin nechtasi bilan yurib, keyin erga tegib ketadigan xilidan ekan. Ulardan bittasi Farhod bo'lgan. Shu gaplar rostmi? Gapiring dedim, shu gaplar rostmi? O'rtamizda hech narsa bo'lmagan, oyijon. Qo'shar. Sharmanda. Başımda şükürler hem var mıydı? Oye, kozum bilen korumasam işanmazdım. Rasımla küçük yürüşken eken. Oşa rasımlarını korup kaldım. Kan oşa rasımlar. Bor op çık. Allah kaçan yok varken bu sen kerek ha? Doğru yapır yaptı mı? Doğru sen eğitin. Rast yapır yaptı mı? Hal şuna kadar hünerler izan var mıydı? Şuna kadar odadlar izan var mıydı? Şarma dakildi subisi. Oyijon, kechiring. Oyi, qani, menga aytingchi, lobarni olib bering, jon oyi. Shu qizni yaxshi ko'raman deganimda nima degandingiz? Yo, bu qizing bo'lmaydi, yigitlar bilan yurgan bo'lsa kerak degandingiz. Onasi o'pmaganida olib beraman deganmidingiz? Shu onasi o'pmagani. Men ham qayoqdan bilaman. Siz meni baxtsiz qildingiz. Endi bu bilan qanaqa yashayman? Meni tushimga kiribdimi buni sayoq yurganim, bolam? Qo'y, ertaga gaplashamiz. O'z yuragim mazasi bo'lmayapti, bolam. Endi bu gaplarning foydasi yo'q. Yuragingiz mazasi bo'lib tursin, hali hammasi oldinda, oyi. Hozir bo'lasiz. Bir balo qilib qo'yaman, oyi. Yo'q, bolam. Bolam, qo'y. Qo'y, unaqa qilma. Jon, bolam, haydama. Hozir qayoqqa haydaysan? Oyi, oyijon. Men uni boshqa xotin qila olmayman. Qayerga bosa borsin. Ertaga o'zing uyiga borib tashab kelasan. Menga ham bunaqangi sharmada kelinni keragi yo'q, bolam. Men g'opil onangni kechir. Kechir, jon bolam. Oye, kechir. Bo'ldi. Endi kechirib so'rashdan nima foydasi bor? Seni baxtli qilaman deb bas qilib qo'ydim, bolajonim, meni kechir. Kechir. Oye, Shahzoda. Oye. Ha, nima gap? Tinchlikmi? Qani o'sha arzanda qizingiz? Meni bebaxt qilgan qizingiz qani? Yur, ichkariga kirgin, sen o'zingni bosib gapir. Nima bo'ldi? Kerakli narsalarimni pochangdan berib yubor degandim. Xo'sh, kundaligimni ham berib yuboribdi. Nima qipti shunga? Uning ichida Farhod bilan tushgan rasmlarim bor edi. Ha, u bilmagandir ichida rasm borligini. Erim ko'rib qoldi. Endi nima bo'ladi, oyi? Erim menga ishonmadi, uydan haydadi. Xudoyim. Qayrona indamadimi? Yaxshilab yalinib yolvormadingmi?
Xudoni zorini qildim, oyi. Ishonmadi. Ajrashaman dedi. Javobimni berdi, oyi. Farhod kim? Nega sen u bilan rasmga tushyapsan? Men sizga o'zim tushuntiraman. Bilasizmi, Farhod kech kim emas. Bu turmushga chiqmasdan oldin sevgi izhor qilgan ekan. Lekin bu unga tegmagan, rad javobini bergan. Shu xolos. Shu xolos bo'lsa, erishini bekorga haydarmidi? Nima? Vaqt o'tkazish uchun yurganmidi u yigit bilan? Ha? Kechiring dedi. Unaqa bo'ladi deb o'ylamagandim. Kechiring. Ko'rding onasi. Mana shu seni tarbiyangni mahsuli. Men senga nima dedim? Qizingni har qadamidan ogoh bo'lib yurgin derdim. Ha. Meni tarbiyam. Lekin hozir bu haqda gap ketayotgani yo'q. Yuring dadasam. Xudomizga boraylik, oilasi buzilib ketmasin. Yalning, yorvolaylik. Boraylik. Jon dadasi, boraylik. Ey, nimalar deyapsan? Qudangni bilasanmi? Seni qudalaring, kuyoving ham sen bilan meni yalinishimga qarab qolgan insonlar emas. Qizimizga tarbiya bera olmaganmiz. Uni or-nomusga o'rgatmaganmiz. Shunday bo'lsa ham qizimizni qabul qiling deb yallib boramanmi? Qudalaring, sen bilan meni yalinishimizga zor odamlar emas. Ular bitta aytdimi? Endi aytgan so'zidan qaytmaydi. Nimaga bu joyga chaqirganding? O'shanda meni qarg'aganmidingiz? Sizni rad etganim uchun baxtsiz bo'lishimni bilarmidingiz? Nekachimsiz? Endi bu gaplar befoyda. Hamma odam o'zini qilmishiga yarasha javobini olarkan. Sizlarning oilangiz buzilib ketganiga meni umuman aloqam yo'q. Sani deb Saydola akam, men bilan qarindosh yurishlarim buzvordilar. Bu gaplardan keyin onam ham og'ir kasal bo'lib yotib qoldilar. Men esa sizdan yordam so'ramoqchi edim. O'rtamizda hech narsa yo'qligini siz ayting demoqchi edim. Zora Saydola akam ham meni kechirsa. Eshitishimcha sen ketgan kuniyoq Saydola akam ajrashish uchun ariza berdilar. Ular so'zlaridan qaytmaydigan odamlar. Endi nima qilaman? Ota-onam qanday qilib bosh ko'tarib yurishadi? Keyingi safar odam ko'yni bilan o'ynashayotganda ehtiyot bo'lasan. Ming afsus, yengil takliging meni ham qurbon qildi. Bilasanmi? Sani deb akamdan ayrildim. Meni kechiring Farhod aka. Hamma qilmishimdan pushaymonman. Meni deb yaqinlaringizdan ayrildingiz. Faqat iltimos, meni qarg'amang. Men seni hech qachon qarg'amagandim. Nima bo'lgan bo'lsa ham hammasiga o'zing aybdorsan. Dadam o'sha kundan keyin siqilganlaridan sahrlari oshib, kasalxonaga tushib qoldilar. Hamma eshitgan, bilgan borki, qo'ng'iroq qilib yoki ko'cha-kuyda ko'rsa nima gapligini so'ragan edi. Dabdaba bilan turmushga chiqib, 15 kunda sharmandalarcha qaytib kelgan qizning taqdiri hammaga qiziq. Onam ham kuyib ado bo'ldilar. Katta boshlarini kichik qilib yalinib borganlarida ularni battar izza qilib haydashdi. Bu ne ko'rgilik? Shuncha odam mening o'ylamay qilgan ishim, noto'g'ri qadamim uchun tovon to'lasa. Ey Xudoyim, gunohlarimni o'zing kechir. Ota-onamga sog'lik ato et. Hech bir qiz meningdek sharmanda bo'lmasin. Har bir qizning nomusini saqla, baxtini ber. Shu qatorda mening ham.